Xudoyim. Axir bu qabrga kechagina mayit qo'ygan edik-ku. Kim buni qaytib ochdi? Mayit qani? Balki qorovuldan so'rarman. Qobil dedim. Nimalar bo'layotganidan xabaring bormi? Qobil, chiqa qolsangchi. Ey Teshavoy! Ertalabdan nega buncha baqirasan? Undan ko'ra borib qabr kavlasang bo'lmaydimi? Qo'yib yuborsangchi, ahmoq. Abdurahim akaning kecha vafot etgan qizi qabrida yo'q. Uni kimdir o'g'irlab ketgan. Qaysi xudosizning ishi bu? Men участковой ga xabar qilaman. Bu noinsoflarni topmaguncha qo'ymayman. Seni esing joyidami? Hech kimga aytma, muammo ko'payadi. Qabrni esa avvalgidek ko'mib qo'yamiz, bo'ldi. Ha? Menga farqi yo'q. Men baribir aytaman. Alo. Valaykum assalom, kim bu? Bekzod aka, men Teshavoyman. Qayerdasiz? Siz bilan gaplashib olmoqchiman. Ha, Teshavoy, kelaver. Men ishxonamdaman. Ishqilib tinchlik bo'lsin-da.